Ketsam agar uydan olisga, sog'inch hissin tuyadi tanam. Mehr ko'zla boqib eshikka, uyda meni kutadi onam. Tunlar bedor yo'limni poylar, mendan qilmay hech neni talab. Soch tolasin baxt kabi sanab, uyda meni kutadi onam. Ko'chalarda yursam dahori, jafo chekib qolsamdan olib, bolam deydi quchog'im ochib, uyda meni kutadi onam. Qalbini tilsam da gohida bilmay, ahmoqlik qilsam da holini so'rmay, mehrini ayamas yomonga yo'ymay, uyda meni kutadi onam. Issiq taomni da qo'lida tutib, yemasdan turadi eh meni kutib, neki dard bo'lsa chiga yutib, uyda meni kutadi onam.